Hello YouTube aklı bu insanlar bilan panduzu bir kanal bo'ladi. Bugun maza qilib Counter Strike 3 oyuni chiqibdi, shuni ko'rsatib o'tmoqchi edim. Agar 6 yoki 7 ta like bersanglar, oxirgi chiqqan videoyimga Counter Strike 3 ni obzor qilib o'ynayman. Hozir. Короче, контр де yozamiz. Noto'g'ri yozib ketdi, uzr. Mana. Mana Special for Games Group 2, Special for Games Group 3 chiqdi. Bu narsam xayrlashadigan paytlar ham kelibdi. Hammaga xayr okalar. Kanalda yangi bo'lsangiz like bosib qo'yinglar. Bunu sizlerden iltimos qilgan bo'lardim. Hammaga xayr.